Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Salomat, yaxshimi? Kayfiyat yaxshi. Yaxshimi? Bayramlar bilan. Ishimiz rahmat. Rahmat. Keldik mana topshiriq bilan. Hukumatni prezidentimiz jo'natdilar. Baraka toping. Maza qilib, duo qilib minib yurasiz endi. Kim haydaydi? Ilohomiy, shu yurtboshimizni tangani sog' bo'lsin. Umriga, rizqiga o'zing baraka bergin. Qoya Xudovando ikki dunyosalarini obod qilgin. Ishlarini rivojini berib, doim o'ngidan kelsin. 100 yoshga borib tavarruk otaxonlardan bo'lib yurishini yaratgan Allohdan so'rab qolaman. Allohu akbar. Sog' bo'ling. Rahmat, Duo rahmat qiling. bo'ling. Endi hamma hujjatlarni qilib, bugun texpasport qo'lingizga yozib berishadi hammasi. Rahmat, omon bo'ling.